Farzand bebahona emas. Sog'lom muhitda voyaga yetadigan farzandgina chinakam baxtli bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda ayol kishi yosh bolani urgani aks etgan video tarqalib, jamoatchilik tomonidan turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Shayxontohur tumanida joylashgan yashash xonadonida 1997-yilda tug'ilgan ayol 2020-yilda tug'ilgan farzandiga nisbatan qo'pol munosabatda bo'lib, jahl ustida uni kaltaklagan. Xo'sh, ayol nima uchun jigar go'shasiga bunday munosabatda bo'lgan? Bu iPhone. Odatda bu kabi telefonlarning so'nggi modelini 1000 AQSh dollaridan kam summaga sotib ola olmaysiz va aynan qimmat bo'lgani uchun ham uni sotib olgan odamlar avaylab, sinmasligini va qirilmasligini ehtiyotini qilib yashashadi. Odatda bolajon xalq deya ataladigan millatimiz ham o'z bolalari qolib, begonaning bolalariga ham mehribonchilik qilar edi. Ammo kuni kecha videolari ijtimoiy tarmoqda tarqagan onaga nisbatan bu kabi, ya'ni mehribon degan ta'rifni ishlatib bo'lmaydi. Aytilishicha ushbu ayanchli tasvirlar bundan 2 yil avval, ya'ni 2022-yilda xonaga o'rnatilgan yashirin kameralar orqali yozib olingan. Videodagi ayol esa 1997-yilda tug'ilgan fuqaro bo'lib, u kaltaklayotgan norasida 2022-yilda tug'ilgan o'zining farzandi edi. Biz ona o'z farzandini bu kabi ayovsiz kaltaklashga nima sabab bo'lganini bilish uchun ular bilan bog'lanishga urindik, ammo qo'ng'iroqlarimizga javob bo'lmadi. Shundan so'ng biz kaltaklangan qizchaning ammasi bilan bog'landik. Kelin qilib olganmiz. Kelin qilib olgan paytimizda o'sha 3 kunlik kelinligida o'sha buni ruhiy holatida o'zgarish sezganmiz. 3 kunlik kelin o'sha o'tirgan paytimizda uyga chol odam kirdi deb gapirganda biz hayron bo'lganmiz. Kelgan 10 kunlik kelinligida o'sha o'zini 4-etajdan domdan tashlamoqchi bo'lgan. Kelinlik uyiga onalarini chaqirtirganmiz. Shu holat yuzasi bo'yicha kelgan ular uyligiga olib ketishgan. Kelgan biz bilsak, kelinimiz homilador bo'lgan. Keyin majbur farzandi yetim bo'lmasin deb qaytarib olib kelganmiz. Tug'ish jarayonida ham xuddi shunaqa har xil xunallar qildi. Doktorlarni tishlab, doktorlarga narsa otib, mana shunaqa xunallar qilgan. O'g'ilchasi shu birinchi farzandi 2 oylik paytda bolasini pichoqlamoqchi bo'lgan. Chamizda o'sha paytda yuzi yorilgan rasmda o'sha salkam 2 yosh payti edi. Gapira olishi. Yo'q, hozir jiyarim 3 yoshdan oshganiga haligacha gapirmaydi. Kelgan biz majbur bo'ldik. O'sha ijaraga olingan kvartiraga kamera qo'yishimizdagi, bu kamera qo'yishimizdan maqsad bolani himoyasini ta'minlash bo'lgan. Aytilayotgan gaplarga ishonish biroz qiyin, ammo bizga ko'rsatilgan ekspertiza xulosasi va kuyovning yaqinlari tomonidan o'rnatilgan yashirin kamera yozuvlari ayolning gaplarini to'g'ri deyotgandik. Ayolning gaplaridan kelib chiqib yana bir savol tug'iladi. Qonunga ko'ra, kelin-kuyov to'ydan avval tibbiy ko'rikdan o'tishlari va unda tomonlarning turmush qurishga tayyor yoki tayyor emasligi aniqlanishi kerak edi. Agar kelinning ruhiy holatida to'ydan avval qandaydir muammo bo'lgan bo'lsa, nega tekshiruvlarda aytilmagan yoki ko'rikdan umuman o'tilmaganmidi? Tibbiy ko'rikdan o'tishgan, qiz alohida o'tgan, bola alohida o'tgan, birga o'tishmagan. Masala jiddiy. Shuning uchun ham tegishli organlar bu borada jiddiy ish olib borishlari kerak nazarimizda. Axir o'rtada bolaning taqdiri va sog'lig'i yotibdi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 110-moddasi qiynash alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Tergov yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi.